Assalomu alaykum akalar. Bugun sizlar bilan tezkor avia bugungi reyslarimizni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Namangandan qo'yilgan reyslar haqida. Sizlar ungacha YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarimiz sizlar uchun foydaliroq bo'ladi. Xo'p, Namangandan Irkutskga uni bagajligi 3.200.000 so'm chiqadi. Bez bagaji 3 million so'm chiqadi. Namangandan uchadigan vaqti ertalab 6:45 da, Irkutskga borib qo'nadigan vaqti 14:00 da borib qo'nadi. Hop, keyingisi Namangandan Samaraga uni bagajligi 2.700.000 so'm chiqadi. Bez bagaji 2.500.000 so'm chiqadi. Namangandan uchadigan vaqti 19:50 da, Samaraga borib qo'nadigan vaqti 22:20 da. Namangandan Sochiga uni bagajligi 2.900.000 so'm chiqadi. Bez bagaji 2.700.000 so'm chiqadi. Namangandan uchadigan vaqti ertalab sahar 5:50 da, Sochiga borib qo'nadigan vaqti soat 8:00 da borib qo'nadi. Namangandan Vunukovaga uni bagajligi 2.900.000 so'm chiqadi. Bez bagaji 2.700.000 so'm chiqadi. Namangandan uchadigan vaqti 17:40 da, Vunukovaga borib qo'nadigan vaqti 20:20 da. Akalarim, biletlarimiz ko'tarilishda davom etyapti. Biletlarimiz arzonligida ulgurib olinglar. Bizning manzilimiz Farg'ona shahar Tojmahal ro'parasida. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat aloqadamiz. Kimga arzon qanaqa aviabiletlar zarur bo'lsa, Telegram, WhatsAppimiz ishlayapti. Masofadan turib ham aviabiletlaringni rasmiylashtirib beraveramiz. Telegram yoki WhatsAppdan pasportlaringni tashlasalaring, biz sizlarga biletlaringni yozib, onlayn variantini Telegramlaringga tashlab beramiz. Sizlar bizga to'lovini klik orqali to'lov qilib berasizlar. Sog' bo'ling.